assalomu alaykum talaba yoshlar bugun biz sizlar bilan sport maharatni oshirish futbol fanidan maruzamizni boshlaymiz bugungi o'tiladigan ma'ruzamizning mavzusi futbol o'yinida texnik taktik tayyorgarlik deb nomlanadi bugungi mavzumizni rejasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak futbol texnikasi futbol texnikasiga tavsif futbol texnikasi bo'limlari futbol taktikasi futbol taktikasi tafif futbol taktikasini bo'limlari futbol o'yin tizimlari shu rejalarga to'xtalib o'tamiz bizlar albatta bilamiz o'yin texnikasi maydon o'yinchisi va darbozaban bo'lib bo'linadi bu bo'limlarda maydon o'yinchi to'pni boshqarish texnikasiga nimalar kiradi topni boshqarish texnikasida zarba berish to'xtash olib yurish fintlar to'pni olib qo'yish darvozaning darvozavonning harakatlanish texnikasiga yugurish sakrash to'xtash burilish darvozabonin to'pni boshqarish texnikasiga ilib olish qaytarish o'tkarib yuborish tashlash texnikasining ya'ni to'xtab chalishtirma qadam tashlab yugurishdan harakat yo'nalishi o'zgartirish uchun turgan joyda o'ngga yoki chapga siltanib yugurish paytida burilib olgandan keyin foydalaniadi u harakatlanishning spesifik vositasi bo'lib asosan boshqa yugurish turlari bilan birga qo'shib qo'llaniladi sizlar ko'rib turibsiz bu uchinchi rasmda chalishtirma qadam bilan yugurish bu to'rtinchi rasmda chalishtirma qadam bilan yugurish ko'rib turibsiz ikkalasi ham bir xil bua Buruş burilishlar burilish yordamida futbolchi tezlik minimal kamaytirib yugurish yo'nalishini o'zgartiradilar odatda turgan joyda burilgandan keyin start harakatlari boshlanadi burilish shuningdek zarba berish to'pni to'xtatish to'pni olib yurish va fintlarning ayrim usullarini bajarish texnikasi tarkibiga ham kiradi sakrab to'xtash oldinga tashlan to'xtash zarbalar zarba zarba qanaqa qanaqaa o'yin paytida zarbalar bo'ladi zarba bizlar bilamiz e, tayanch oyoqni qo'yib zarba beramiz oyoq Ayak bilan oyoqni kafti ichki tomoni bilan oyoq yuzining ichki qismi bilan oyoq yuzining o'rta qismi bilan oyoq yuzining tashqi qismi bilan oyoq uchi bilan tovon bilan qabul qilishlar to'pni qanaqa qolish bosh bilan peshona o'rta qismi bilan peshonaning chakka qismi bilan ko'rinishlari to'g'ri almashib bajarish sharoitlari joyda turib harakatda sakrab burilib boshidan oshirib turli xarakter va yo'nalishdagi domalab yoki uchib kelayotgan tuplarga ishlatamiz bizlar ko'rib turibmiz sakkizinchi ram oyoq kaftni ichki tomoni bilan zarba berish bizlar zarba bergan vaqtda yerdan beramiz oyoqni ichki kafti bilan o'n o'n, on besh metrga to'qqiznchi oyoq yuzining ichki qismi bilan zarba berish bu dalniy pastlarda qo'llanilsa bo'ladi oyoq yuzining o'rta qismi bilan tepishni bajarish texnikasi ko'p jihatdan oyoq yuzining ichki qismi bilan tepishga o'xshaydi lekin uni bajarish detallari bir oz farq qiladi ko'rib turibmiz oyoq yuzining o'rta qismi bilan zarba berish ya'ni bu zarba bergan paytda vorotaga urgan paytdan beramiz uzoq masofaga bergan paytim o'rta qismi bilan zarba beramiz oyoq yuzning tashqi qismi bilan sepish bo'rama zarba berish paytida eng ko'p qo'llaniladi oyoq yuzining o'rta va tashqi qismlari bilan tepishdagi harakatlar strukturasi o'xshash bo'lib farqi shuki bunda tepish harakati vaqtida bilan boldir bilan oyoq kafti ichkari tomon buriladi ya'ni bizlar sizlarni tilingizda kurchoni deb aytamiz oyoq yuzini tashqi qismi bilan chepkan payt to'p aylanib uchadi oyoq uchida tepish kutilmaganda tayyorgarlik ko'rmay turib nishonga tepib qolish zarur bo'lib qolganda bajariladi bundan tashqari bu tepish raqibdagi to'pni tashlanib yoki shpagat qilib tepib yuborishda ancha samaralidir bizlar himoyachilar shu oyoqni uchi bilan zarba berish bizlar o'yin paytida e, o'yin paytida oyoqni uchi bilan tepsangiz pramo tezroq boradi to'p uchib tezroq boradi e'tiborlaringiz uchun üçün...